Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Keling, opa. Xo'p, bugungi обзор imizda скидка ga tushgan 8 xil chilimimizni обзор qilib o'tamiz. Ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli bo'lgan chilim набор larimiz. Xudo xohlasa 8 xilini обзор ni qilib beramiz. Xo'p, birinchi gulimiz, ko'rishlaring mumkin, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Choynagi набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Салатница si 6 dona bo'ladi. Xo'p, piyolasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Kosasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. 6 tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Vilmax firma. Xo'p, 7 tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Овальница si 4 dona bo'ladi. Hammasi narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Xo'p, keyingi modelimiz, ko'rishlaring mumkin. Choynagi набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Салатница si 6 dona, piyola 12 ta, kosa 12 ta, 6 tarelkalar 12 ta, овальница si 4 dona bo'ladi. Bu набор imiz narxini aytib o'tib ketamiz. Sababi osh tarelkasi bor, 62 talik. Narxini 750 ming qilib beramiz. Buning ichida bo'ladigan narsalari: choynagi 2 dona, салатница si 6 dona, piyolasi 12 dona, kosasi 12 dona, 6 lik tarelkasi 12 dona, 7 lik tarelkasi 12 dona, osh tarelka 2 dona, овальница si 4 dona bo'ladi. Xo'p, keyingi gulimiz, ko'rishingiz mumkin, oq gulimiz. Bu 60 talik. Buni narxini ikkita osh tovog'i borligi sababli 750 ming so'm qilib beramiz. Xo'p. Bu choynagimiz набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Салатница si 6 dona, piyolasi, ko'rishingiz mumkin, gullar juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Piyolasi 12 dona, kosasi 12 dona bo'ladi набор ning ichida. Xo'p. 6 lik tarelkasi 12 dona bo'ladi. 7 lik tarelkasi 12 dona bo'ladi. Овальница si 4 dona bo'ladi. Xo'p, keyingi modelimiz, ko'rishlaring mumkin. Bu modelimiz ham juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Ko'pchilikka manzur bo'lgan chinnimiz. Xo'p, choynagi 2 dona, салатница si 6 dona, набор ning ichida albatta. Piyolasi 12 dona, kosasi 12 dona bo'ladi. Keling, opa. Nimalar kerak? Klientimiz kelib qoldi. Boshdan eslatib o'tamiz. Choynak 2 dona, salat 6 dona, piyola, kosa 12 dona, 6 7 tarelkasi 12 dona, овальница si 4 dona bo'ladi. Xo'p, keyingi gulimiz, bu gulimiz ham juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Keling, opa. Va alaykum assalom. Xo'p, choynagimiz набор ning ichida 2 dona, салатница 6 dona, piyola 12 dona, kosasi 12 dona, 6 lik tarelka 12 dona, 7 lik tarelka 12 dona, овальница 4 dona bo'ladi. Keyingi gulimiz, xo'p, choynak 2 dona, ko'rishingiz mumkin. Салатница 6 dona, piyola, kosa 12 dona, 6-7 tarelkalar 12 dona, овальница si 4 dona bo'ladi. Va oxirgi скидка ga tushgan gulimiz, ko'rishingiz mumkin. Choynagi 2 dona, salati mana. Salati 6 dona. Xo'p, piyola 12 dona, kosa 12 dona, 6-7 tarelkalar 12 dona, овальница si 4 dona bo'ladi. Bu скидка ga tushgan chini набор larimizning narxini 700 ming so'm qilib beramiz. U eng ko'pi bilan bitta ikkitadan qolgan, do'konimizga kelib bemalol ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib xarid qilishlaring mumkin. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.